Bugun Termiz shahridagi matbuot uyida Davlat aktivlarini boshqarish agentligi Surxondaryo viloyat hududiy boshqarmasi, kadastr agentligi va Davlat kadastr palatasi Surxondaryo viloyat boshqarmasi hamkorligida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yer uchastkalarini xususiylashtirish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunini amalga oshirish chora-tadbirlari haqida qabul qilingan 71 sonli qaror mazmun mohiyati, uning ijrosi to'g'risida ommaviy axborot vakillariga tushunchalar berildi. Ta'kidlandiki, qarorga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Davlat aktivlarini boshqarish agentligi yer uchastkasini auksionga chiqarishda buyurtmachi hisoblanib, agentlikning hududiy boshqarmasiga elektron ravishda barcha hujjatlar to'liq taqdim etilgandan boshlab 15 ish kuni ichida eng yaxshi takliflarni tanlash orqali baholovchi tashkilotlarni aniqlaydi hamda ular bilan shartnoma tuzish, yer uchastkasining bozor qiymatini aniqlash ishlarini tashkil etilishini ta'minlaydi. Bunda yer uchastkasi mulk huquq asosida hamda ijara huquq asosida baholanib, bir kun müddatda bozor bahosi yer elektron dasturga biriktiriladi. Shuningdek, yer uchastkasini sotilgandan so'ng Davlat aktivlarini boshqarish agentligining hududiy boshqarmasi tomonidan bir kun müddat ichida elektron tartibda order rasmiylashtirilib, mazkur orderga tegishli ma'lumotlar kiritilib, dasturga kiritiladi hamda kadastr agentligining viloyat hududiy boshqarmasiga yuboriladi. Mazkur qaror bilan tartibga solingan qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yer uchastkalarini xususiylashtirish tartibi to'liq elektron shaklda ekanligi va eng asosiysi o'tkaziladigan savdolarda rasmiylashtiriladigan hujjatlarda inson omili aralashmasligi bilan savdolarni haqqoniy va shaffof tarzda o'tkazilishi belgilab qo'yilgan. Mazkur qaror bilan qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yer uchastkalarini xususiylashtirish tartibi to'g'risida hamda O'zbekiston Respublikasi qonuni ijrosini ta'minlash maqsadida 3 ma'muriy reglament tasdiqlangan. 3 ma'muriy reglamentga asosan birinchi qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yer uchastkalarini xususiylashtirish. Bunda doimiy foydalanish, doimiy egalik qilish, meros qilib qoldirilgan umrbod egalik qilish huquqi, ijara huquqi asosida olingan yer uchastkalarini xususiylashtirish tartibi belgilangan. Bundan tashqari 2 ma'muriy reglamentda tadbirkorlik va shaxsiyatlik faoliyatini amalga oshirish uchun yer uchastkalarini auksion, elektron auksion orqali realizatsiya qilish tartibi belgilangan. 3 ma'muriy reglamentda jismoniy shaxslarga yakka tartibda uy-joy qurish va uy-joyni obodonlashtirish maqsadida yer elektron auksion orqali ijara huquqi hamda mulk huquqi asosida realizatsiya qilish masalasi belgilangan. Matbuot anjumani yakunida jurnalist va blogerlar tomonidan berilgan savollarga mas'ullar atroflicha javob berishdi.